jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mikron shtammini xavfsiz deb hisoblamaslikka chaqirmoqda koronavirusning ushbu turi o'ta og'ir asoratlarga olib kelmasa-da, juda tez tarqalgani bois butun dunyo bo'ylab minglab odamlarning o'limiga sabab bo'lishi mumkin tashkilot bosh direktori tedros adanom Gebreyesusning so'zlariga ko'ra yangi virus yuqishi holatlari sunami kabi jahonni qamrab bormoqda va sog'liqni saqlash tizimlari ishini mushkullashtiryapti portugaliya hukumati cheklov choralarini yana bir haftaga 14 yanvargacha uzaytirdi mamlakatda 5 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan bolalarni emlash kampaniyasi tezkorlik bilan olib borilmoqda norvegiyada koronavirus yuqishi yevropa bo'yicha eng past darajada bo'lsa-da, tibbiyot xodimlari yangi shtamning bolalar va o'smirlarga tez yuqishidan xavotir bildirmoqda